yo'llarda transport vositalarining texnik nosoz holatda harakatlanishi baxtsiz hodisalarni yuzaga kelishiga sabab bo'ladi ayniqsa bunday holat yo'lovchi tashish faoliyati bilan shug'ullanuvchi transport vositalarida ko'proq kuzatilishi mumkin shuning uchun avtomobilni texnik soz holda boshqarish lozim har qanday avtotransport vositasini texnik ko'rikka taqdim etilishidan oldin uning egalari tomonidan ko'rikka tayyorlanishi shart bunda avtomobilning tashqi ko'rinishi rul boshqaruvi tormoz tizimi yoritish chiroqlari tekshirilib nosozliklari bo'lsa ta'mirlanishi lozim chunki yo'lda harakatlanish jarayonida ana shu sanab o'tilgan holatlardan birginasi nosoz bo'lsa noxush holat yuzaga kelishi mumkin navoiy kom metallurgiya kombinatiga qarashli uchinchi sonli avtokorxonada jami ikki yuz ellik ikkita transport vositasi xizmati yo'lga qo'yilgan bo'lib navbatdagi nazorat ishlari aynan ushbu manzilda tashkil etildi dast avval haydovchi va korxona xodimlariga texnik ko'rikning ahamiyati nazorat jarayonida nimalarga e'tibor qaratish lozimligi tushuntirildi shuningdek texnik nosoz avtomashinalar bilan sodir bo'lgan avtohalokatlar ularning ayanchli oqibatlari to'g'risida tahlil va misollar asosida ma'lumotlar berildi shundan so'ng bosqichma bosqich har bir transport vositasi texnik ko'rikdan o'tkazildi bunda haydovchilarning tegishli hujjatlari ko'zdan kechirilib asosiy e'tibor avtomashinalarning boshqaruv qismlari shina va kuzovning sozligi hamda avtobuslarning yo'lovchilar uchun xavfsizligi o'rganildi jarayonlarda aniqlangan kamchiliklar borasida tegishli topshiriqlar berildi